بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. محترم عزيزلر، منا هممز için sevgili bo'lgan, hammamiz ko'p ma'lumotlar oladigan, foyda oladigan Islom uz portalini qoshidagi Muslimat uz ochilganiga 10 yil to'libdi. Ustoz Allohning rahmati bo'lsin, o'z zotining tashabbuslari bilan bu sahifa ochilgan. Albatta, bu sahifa ijodkorlari 10 yil muddatning ichida juda katta salmoqli xizmatlarni qilganlar. Qolaversa, ayollarni tarbiyasida, qizlarni tarbiyasida xizmat qilish bu juda katta sharafli xizmat hisoblanadi. Islom dini ayollarni tarbiyasiga juda katta e'tibor bergan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam muborak so'zlarining ma'nosida kimga Alloh taolo bir qizaloq bersa, ana shu qizaloqni tarbiyasini, odobini go'zal qilib tarbiya qilsa, ota-onasiga ana shu qizaloq qiyomat kuni do'zaxdan parda bo'ladi degan bashoratlarni berganlar. Yana Rasululloh dedilar: "Man razaqahulloh imro'atan solihatan faqat a'anahu ala nisfi dinihi falyattaqillaha fi shatri thani." Kimga Alloh taolo hayotida soliha, jufti halolni rizqlantirib bersa, nasib etsa, ana shu soliha ayoli tufayli u inson dinini yarmini ushladi. Qolgan yarmida Allohga taqvo qilsin dedilar. Onalarga yuksak maqom berildi. Al jannatu tahta aqdamil ummahot. Jannat onalarning oyog'ining ostidadir dedilar janob Rasululloh. Ayol kishiga ana shunday munosabatlar bildirildi. Chunki ayol kishini jamiyatda o'rni juda katta, yuksak hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhissalomning bir hadis shariflari bor. Inna fil jasadi la mudghatan fa idha salahat salaha al jasad kullu va idha fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb. Insonning jismida bir parcha et bor, bir parcha go'sht bor. Agar ana shu go'sht solih bo'lsa, insonning jismi solih bo'ladi. Agar o'sha bir parcha go'sht buzilsa, insonning jismi buziladi. Ogoh bo'ling, u qalbdir dedilar. Mana shu hadis shariflariga ulamolarimiz bir so'zni iqtibos qilibdilar. Inna fil mujtama'i la mudghatan fa idha salahat salaha al mujtama'u kullu va idha fasadat fasada al mujtama'u kullu ala wa hiya al mar'a. Jamiyatda bir parcha go'sht bor. Ana shu bir parcha go'sht solih bo'lsa, jamiyat solih bo'ladi. Agar o'sha bir parcha go'sht buzilsa, jamiyat buziladi. Ogoh bo'ling, u ayoldir dedilar. Ayol kishiga jamiyatda ana shunday maqom berilgan. Chunki jamiyatning yarmini ayollar tashkil qiladi. Nari yarmini ham ayollar tug'adi. Shuning uchun ayollarning zimmasida, ayniqsa tarbiya masalasida juda katta mas'uliyat bor. Ana shu haqiqatni his qilgan holda ustozimiz Alloh rahmat qilsin, ana shu sahifani ochganlar va bu sahifa Muslimat uz sahifasi ijodkorlari jamiyatimizda ayollarning tarbiyasiga, ularga dini diyonatni, islomiyatni haqiqiy mohiyatini anglatishda juda katta xizmatlarni qilyaptilar. Xalqimizni e'tiboriga sazovor bo'lyaptilar. Barcha yaxshi istaklarimiz ularga, Alloh taolo bu sahifa ijodkorlariga o'zi kuch-quvvat ato etsin. Bu sharafli xizmatlarida, bu faxrli xizmatlarida hech charchamasinlar. Alloh taolo o'zi kuch-quvvat berib, ajr mukofotlarini o'zi ularga nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.